hurmatli taqdimot muxlislari amir temur va xitoy munosabatlari tarixiga oid bo'lgan taqdimotimizni boshlaymiz qadimgi davrlardan boshlab o'rta asr tarixiga qadar insoniyat tarixida juda ko'plab savdo yo'llari o'tgan shu ushbu savdo yo'llardan biri buyuk ipak yo'li ikkinchi asrda vujudga kelgan bo'lib o'n oltinchi asrga qadar sharq va g'arb mamlakatlarini bog'lovchi muhim savdo yo'li hisoblangan buyuk ipak yo'li atamasini bir ming sakkiz yuz yetmish yettinchi yilda nemis olimi rix goffen tomonidan fanga kiritilgan uzoq asrlar davomida harakatda bo'lgan buyuk ipak yo'li savdosi o'n to'rtinchi asrga kelib o'zaro urushlar davrida ma'lum bir darajada to'xtab qolgan ayrim ilmiy adabiyotlarni tahlil qilganimizda mo'g'ullar imperiyasi bosqini davrida buyuk ipak yo'li o'zini faoliyatini butunlay to'xtatgan degan fikrlarni ko'rib o'tishimiz mumkin biroq biz ushbu fikrlarni e, unchalik ham to'g'ri deb hisoblamaymiz sababi mo'g'ullar imperiyasi bosqini davrida mintaqada mavjud bo'lgan xorazm shohlar sulolasi bilan diplomatik munosabatlar va savdo iqtisodiy munosabatlarni tarixiy adabiyotlarda va manbalarda ko'rib o'tishimiz mumkin morn va xuroson mamlakatlarida amir temur va xitoy munosabatlaridagi asosiy savdo va madaniyat markazlari hisoblangan samarqand buxoro toshkent balx hirot shaharlarini misol qilib aytib o'tishimiz mumkin buyuk ipak yo'lining asosiy tarmoqlari o'tgan ushbu qadimiy shaharlar bilan bir qatorda mintaqada mahalliy savdo yo'llari ham o'z ahamiyatini yo'qotmagan o'n to'rtinchi o'n beshinchi asrlarda buyuk ipak yo'li choraqasida joylashgan eng yirik shaharlar samarqandga xitoy hindiston dashchiq qipchoq eron kavkaz va boshqa hududlardan turli xil mahsulotlar olib borilgan xitoy savdo mahsulotlari markaziy osiyoda nihoyatda qadrlangan rui de gansalis o'zining kundaligida samarqandga xitoydan e san'at bilan to'qilgan shoyi gazlamalari jahonda eng sara hisoblangan atlas matolar jumladan atlas matolarning gulsiz ko'rinishlarini olib kelinganligi haqida ma'lumotlarni aytib o'tgan jumladan xitoyda mavjud bo'lgan faqatgina xitoyda ishlab chiqarilgan va xitoy hunarmandlari tomonidan yuksak darajada bezak va ishlov berilgan xalqaro munosabatlar va diplomatiyalar tarixida muhim ahamiyat kasb etgan mahsulotlar mushk yoqut olmos marvarid jumladan ravosh yoki ko'plab xushbo'y ziravor va dorivor o'simliklarni misol tariqasida aytib o'tishimiz mumkin xitoy mamlakatidan amir temur davlatiga turli dori darmonlar olib kelingan jumladan jeyavo deb nomlanuvchi o'simlik ucu, xitoy mamlakatidan amir temur saltanatiga olib kelingan jyavo o'simligi xitoy yilnomalarida alohida ta'kidlab o'tilgan jyao o'simligiga quyidagicha ta'rif beriladi u tanani isituvchi va qizdiruvchi xususiyatga ega deya ta'rif beriladi shuningdek sharafiddin aliyaziy o'zining zafarnoma asarida yashin toshining sharqiy turkistonda xo'tan shahridan olib kelinganligi to'g'risidagi ma'lumotlarni ham aytib o'tadi ibn arabshoh o'z asarlarida xitoydan samarqandga olib kelinadigan mahsulotlar quruqlik yo'llaridan tashqari dengiz yo'llari orqali ham savdo munosabatlari olib borilganligi to'g'risidagi ma'lumotlarni keltirib o'tgan musulmon mumtoz adabiyotida mushki xito atamasining ko'p qo'llanilishi xitoy va amir temur davlati o'rtasida mushk va boshqa ashyolarning ashyolar bilan olib borilgan savdo munosabatlarining tartibga solinganligidan dalolat beradi xitoydan olib kelingan nihoyatda qimmatbaho matolar jumladan ipak matolar chin idishlar va choy mahsulotlari nihoyatda qadrlangan o'n to'rtinchi o'n beshinchi asrlarda xitoy mamlakati va amir temur davlati o'rtasida savdo munosabatlarida mahalliy aholiga tegishli bo'lgan mahsulotlar ya'ni mahalliy aholi xarakteridan kelib chiqqan holatda mornaxr bozorlarida yoki xitoy bozorlarida qaysi mahsulotlarning tanqisligi bois o'sha mahsulotlarni sotib olish va savdo mahsulotlar bilan ayirboshlash an'anaga aylangan amir temur va xitoy munosabatlarida xalqaro munosabatlar diplomatiya tarixida ikkita bosqichda o'rganiladi bu birinchi bosqich bir ming uch yuzi sakson oltinchi yildan boshlangan bosqich bunda asosan savdo munosabatlariga asosiy e'tibor qaratilgan o'n to'rtinchi o'n beshinchi asrlarga oid ilmiy adabiyotlarda min sulolasi davrida xitoydan turli metallar va qurol yaroqlarning olib kelinganligi tarixiy manbalar va adabiyotlarda qayd etilgan tarixiy manbalar va adabiyotlarni tahlil qilganimizda samarqanddan xitoy mamlakatiga buyuk ipak yo'li va uning shimoliy va janubiy tarmoqlari hisoblangan va qo'shimcha savdo yo'llari orqali savdo aloqalarini olib borilganligini ko'rib o'tishimiz mumkin jumladan samarqanddan qoshqargacha yigirma besh manzil qoshqardan xo'tangacha o'n besh kunlik yo'l xo'tandan qoraxo'ja ya'ni turfanga qadar o'ttiz besh manzil yo'l ekanligini ko'rib o'tishimiz mumkin buyuk ipak yo'lida joylashgan savdo karvonlari karvon saroylar va ularda maishiy xizmat ko'rsatish masalalari bo'yicha amir temur alohida e'tibor qaratgan qoraxo'jadan tatqovul hududigacha o'ttiz bir manzil tatqovuldan ganjanfugacha ellik besh manzil guanjufandan xitoy poytaxti hisoblangan xonbaliq shahrigacha qirq manzil masofani bosib o'tganligini aytib o'tishimiz mumkin savdo iqtisodiy munosabatlarda mahsulot ayirboshlash va tovar pul ko'rinishidagi mahsulotlarni barter qilish o'n to'rtinchi asr yetmishinchi yillari o'n beshinchi asr boshlariga qadar amir temur va xitoy davlati savdo munosabatlarida muhim va asosiy bosqich hisoblanadi xitoy harbiy yurishiga tayyorgarlik jarayonlari va uni amalga oshirishga urinish amir temurni xitoyga harbiy yurishi puxta va uzoq tayyorgarlik ko'rilgan urush edi amir temur va xitoy munosabatlarining yomonlashuvi xitoy imperatorlari tomonidan yuborilgan bir ming uch yuz to'qson beshinchi yilda fuan boshchiligidagi ekspeditsiyadan keyin munosabatlari ziddiyatlashadi amir temur o'z faoliyati davomida sharqiy chegaralarni xavfsizligini ta'minlashga e'tibor bergan o'n to'rtinchi asrning saksoninchi yillariga kelib amir temur va temuriylar saltanatida sharqiy chegaralar daxlsizligini ta'minlashga oid bo'lgan chora tadbirlar olib boriladi biroq bir ming uch yuz sakson to'qqizinchi yilda mo'g'uliston taxtiga o'tirgan hizrxo'jaxon dastlab amir temur davlatiga nisbatan dushmanlik kayfiyati kayfiyatida bo'ladi biroq besh yillik urushlar natijasida va undan keyingi jarayonlarda amir temur va temuriylar saltanatida hizrxo'jaxon qamariddin bilan munosabatlar ziddiyatlashadi ammo bir ming uch yuz to'qson to'rtinchi yilda qamariddin sharqiy chegaralarga bostirib kiradi bir ming olti yuz ellik to'rtinchi yilda xitoyda bo'lgan moskva davlat elchisi fyodor baykov keltirgan ma'lumotlarga ko'ra xitoyda musulmonlarning ota bobolari amir temur va temuriylar sulolasi davrida kelib qolganligi to'g'risidagi ma'lumotlarni uchratishimiz mumkin amir temur xitoy mamlakatiga savdogar sayyoh elchi sifatida yuborgan savdo karvoni ma'lum bir qismi xitoy mamlakatida savdo ishlari uchun qolgan qiyosiy jihatdan tarixiy adabiyotlar va manbalarni tahlil qiladigan bo'lsak amur temur xitoyga harbiy yurishi davomida xitoy mamlakatini markaziy shaharlarida ushbu qolgan savdogarlardan qo'zg'olon ko'taruvchi isyonkor kuchlar sifatida foydalanishi yoki xitoy mamlakatida sodir bo'layotgan voqealarni ayg'oqchilik holatda yetkazilishini nazarda tutgan bo'lishi mumkin degan xulosaga kelishimiz mumkin bir ming uch yuz to'qson sakkizinchi yilda amir temurning katta nabirasi valiyah shahzoda muhammad sultonga ba'zi sarhadlardan qirq ming suvoriyni hamroh qilib ashpara qal'asini qurish uchun ko'rsatma beradi ashpara shahri va qora shahar shahri ayrim adabiyotlarda ikkalasi bir xil shahar ekanligi to'g'risida ma'lumotlar mavjud biroq sharafiddin aliyazining zafarnoma asarida bu ikkita shahar alohida alohida shahar ekanligi to'g'risida ma'lumotlarni uchratib o'tishimiz mumkin amir temurni xitoyga harbiy yurishiga tayyorgarlik jarayonlari bir necha yillar oldin boshlangan edi biroq bir ming uch yuz to'qson sakkizinchi to'qson to'qqizinchi yillarda hindistonga yurishni tashkil etilishi va muhammad sulton mo'g'ul chegaralarida o'ziga topshirilgan vazifani bajarish uchun qo'shin to'plaganligi tarixiy manbalarda va adabiyotlarda qayd etilgan sharafiddin aliaziyning ta'kidlashicha ashpara qurilishda ishtirok etgan hoji sayfiddin xudoydod husayniy amir shamsiddin abbos kabi sarkardalar mo'g'ul sarhadlarini mustahkamlash qal'a devorlari qurish va oziq ovqat mahsulotlarini to'plash vazifasi yuklatilgan ibn arabshoh keltirgan ma'lumotlarga ko'ra muhammad sulton va amir sayfiddinlar ashparada qal'a qurib xitoyga yurishi uchun ta'minot zaxiralarini to'plash vazifasi yuklatilganligi ilmiy va tarixiy adabiyotlarda qayd etilgan jumladan xitoy tomonga boradigan savdo yerlarida amir temur kichik osiyodaligidayoq allohdodga o'zi to'plagan barcha ma'lumotlarni jo'natadi va allohdodga quyidagi topshiriqlar yuklatiladi allohdod mingta askarga yetadigan oziq ovqat mahsulotlari va safarga chiqish oldidan homilador tuyalarni va homilador otlarni tayyorlash vazifasi yuklatiladi kelgusida xitoyga harbiy yurishlari oldidan homilador tuyalar va otlar amir temur va Timur, temuriylar qo'shinida oziq ovqat mahsulotlarini yetkazib berish bilan bir qatorda kelgusida qo'shinni qurol aslahalar va oziq ovqat mahsulotlarini xitoy chegaralarigacha yetkazishdan iborat ekanligini alohida ta'kidlab o'tadi mu'yniddin natanziyning fikricha amir <laughs> temur bag'dod qamali oldidan mironshoh o'g'li mirzo umarga samarqandga borishini u yerda halil sultonning mo'g'uliston sarhadini muhofaza qilishga otlashini otlanishini amr qilgan amirzodalar va sarkardalarning birin ketin uzluksiz ravishda sharqiy viloyatlarga yuborilib turishi amir temurni xitoy mamlakatiga harbiy yurishini boshlanishidagi dastlabki tayyorgarlik alomatlaridan biri edi mamlakatning sharqiy sarhadlariga jo'natilgan amirzodalar va sarkardalarga har biri mudofaa va ta'minot masalalari razvedka masalalari yuklatilgan amir temur bilan to'xtamishxon o'rtasida bir ming uch yuz to'qson bir bir ming uch yuz to'qson uch bir ming uch yuz to'qson beshinchi yilda olib borilgan urushlar natijasida shimoliy kavkazda bo'lib o'tgan janglardan keyin amir temur va temuriylar saltanatiga tahdid soluvchi va to'xtamishxon jumladan mintaqada mavjud bo'lgan boyazid misr sultonlari va chijanxe boshchiligidagi dastlabki tashkil etilgan ekspeditsiyalarning ittifoqi Amur temurni xitoyga harbiy yurishi oldidan tuzilgan navbatdagi harbiy ittifoq ekanligi tarixiy adabiyotlarda va manbalarda qayd etilgan fikrimizcha Amur temur tomonidan halil sulton mirzoga va davlat temurga yuklatilgan vazifalar xitoy yurishini boshlash uchun qo'shinlarning soni ularning ta'minoti hamda armiyaning harakatlanuvchi nuqtalarini belgilab berish vazifalari yuklatilgan davlat temur amir berdibek va boshqa sarkardalarga sharqiy mintaqalarning sharqiy cün... mintaqalarga jo'natilishi haqida ba'zi qo'shimcha ma'lumotlar mavjud unga ko'ra sarkardalar amir allohdod huzuriga borib ashparadan o'n kunlik masofagacha vayronaga aylangan bosh xumra saroyni tiklash shuningdek qo'shinga ozuqa va tegishli bo'lgan mahsulotlarni yetkazish maqsadida aholiga dehqonchilik ekinlarini ekish va chorva mahsulotlarini to'plash vazifasi yuklatiladi amir temur bir ming to'rt yuz to'rtinchi yil iyul oyida samarqand shahriga kelib tushadi tez fursat ichida de, mamlakatdagi devon ishlarini taftish qilib aybdorlarni jazolaydi sentyabr oyida konigul mavzusida g'alaba hamda ba'zi amirzodalarning nikoh marosimlari munosabati bilan to'y marosimi uyushtiriladi ushbu to'y marosimida amir temur huzurida chingiziy shahzodalardan bo'lgan tayzi o'g'lon va tosh temur o'g'lonlar jumladan valiyah shahzodalar pir muhammad jahongir bir ming to'rt yuz uchinchi yil martda vafot etganligi tufayli hamda shohruh mirzoning ishtirok etishi lozimligini ta'kidlab ularni chaqirish taklifini bildiradi biroq amir temur iroq va ozarbayjon hududlari osoyishtaligini saqlash uchun shohruxning kelishidan rozi bo'lmagan pir muhammad g'aznadan halil sulton esa luriston va samarqand viloyatlarida ketganligi to'g'risidagi ma'lumotlarni aytib o'tishimiz mumkin sharqiy sarhadlardan amir berdibek xudoydod husayniy davlat temur va boshqalar ham mamlakat markazi hisoblangan poytaxt shahriga qaytib keladi manbalarga ko'ra pir muhammad mamlakat poytaxti samarqandga chaqirilmasligining asosiy sababi sharqiy va janubiy sarhadlarni xavfsizligini ta'minlashdan iborat edi bir ming to'rt yuz to'rtinchi yil kuzida barcha rejalar aniq belgilab beriladi unga ko'ra mamlakat poytaxtida yig'ilgan qo'shin uchta yo'nalishdan yo'lga chiqishi rejasi belgilab beriladi qo'shinni o'ng qanotida halil sulton va marhum umar shayxning o'g'li ahmad mirzo chap qanotida amir temurning og'abegim ismli qizining o'g'li sulton husayn va markaziy qo'shinga amir temurning o'zi boshchilik qilishi rejasi ishlab chiqiladi mirxon o'zining ravzat u safo asarida temuriy sulton ahmad saroyida o'sha davr devon hujjatlariga asoslanib xitoyga harbiy yurish oldidan ikki yuz yetmish ikki ming olti yuz o'n ikki kishiga bir marotaba maosh to'langanligi haqida ma'lumotlarni keltirishimiz mumkin biroq ibn arabshoh ma'lumotlariga ko'ra amir temur xitoy yurishi boshlangan vaqtda ashbarada turgan allohdodga odam yuborib oziq ovqat zaxiralarini yana bir bor ko'zdan kechirishi xususidagi takliflarni bildirib o'tadi bir ming to'rt yuz to'rtinchi yil yigirma yettinchi noyabrda min imperiyasiga qarshi harbiy harakatlar boshlanadi bir ming to'rt yuz to'rtinchi yil yigirma birinchi noyabrda mamlakat poytaxti hisoblangan samarqand shahrida mavjud bo'lgan elchilarni barchasini o'z mamlakatiga qaytib ketishi to'g'risida amir temur sohibxu'r'on tomonidan ko'rsatma beriladi klavixo kundaligida amir temurning xitoy mamlakatiga olib borgan harbiy yurishlari tayyorgarlik jarayonlari qo'shin soni xususida ma'lumotlar deyarli keltirilmagan bu ma'lumotlar sir saqlangan ispan elchisi amir temur vafoti haqidagi xabarni g'arbiy chegaralarga borgan vaqtda eshitadi ushbu xabarda podshoning samarqand shahrida olamdan o'tganligi halil sulton ham o'sha paytda poytaxtda bo'lganligi to'g'risidagi ma'lumotlarni uchratib o'tishimiz mumkin amir temur boshchiligida markaziy qo'shin samarqanddan yo'lga chiqib oqsulot mavzesiga yetib boradi lashkarlar u yerda yigirma beshinchi dekabrda o'tror shahriga yo'l oladi tarixiy manbalar va adabiyotlarda guvohlik berilishicha o'sha yili qish mavsumi juda qattiq sovuq kelganligi sababli askarlarning ba'zilari qahraton qishdan halok bo'lganligi to'g'risidagi ma'lumotlarni ko'rib o'tishimiz mumkin harbiy qo'shin sirdaryo ustidan kechib o'tayotgan paytda ikki metr qalinlikda muz qatlamlari qoplaganligi ilmiy adabiyotlarda va manbalarda bu haqida yozib qoldirilgan hofiz abroning ma'lumotlariga ko'ra qo'shinlar karvonlar hatto aravalar va fillar daryoning muz ustidan bemalol kechib o'tganligi to'g'risidagi ma'lumotlar mavjud amir temur bir ming to'rt yuz beshinchi yil o'n beshinchi yanvar kuni o'tror shahriga kirib keladi o'ng qanot qo'shinlari toshkent shohruhiya sayram chap qanot qo'shinlari esa yassi va sabronga to'xtaganligi ilmiy adabiyotlarda qayd etilgan toshkentda joylashgan o'ng qanot qo'shini qosh'ar oqsuv kucha orqali ashparaga yetib kelgan samarqanddan farg'onaga o'tish orqali toshkent va undan qulayroq bo'lgan hududlardan kechib o'tuvchi yo'llar xaritasi ishlab chiqilgan amir temur xitoy yurishida shimoliy yo'l bo'ylab yurish harakatini rejalashtirgan ivanin o'zining ikki buyuk sarkarda asarida yuk karvonlari va aravalarning tog' dovonlaridan o'tishga qiynalishi tufayli markaziy qo'shinning harakatlanish yo'nalishlari o'zgartirilgan bo'lishi mumkin degan xulosalarni aytib o'tadi yettisuv o'lkasida barqaror siyosiy vaziyatni shakllantirish maqsadida olib borilgan strategik va harbiy harakatlar o'tirorda amir temur sobiq oltin o'rda xoni to'xtamishxonning elchisini qabul qiladi va elchiga amir temur xitoy yurishidan qaytgandan so'ng to'xtamishxonga oltin o'rda taxtini qaytarib berishni va'da qiladi amir temur bir ming to'rt yuz beshinchi yil o'n birinchi fevral kuni og'ir xastalik tufayli kasal bo'lib qoladi o'tror shahrida amir temurning saroy tabiblari ko'rgan choralar foyda qilmaydi kasallik bir necha kun davomida yana og'irlashadi natijada bir ming to'rt yuz beshinchi yil o'n sakkizinchi fevralda chorshanba kuni sohib amir temur og'ir xastalik tufayli o'tror shahrida olamdan o'tadi sharafiddin aliyaziyning bayon etishicha amir temur vafotidan keyin sarkardalar o'rtasida kengash o'tkaziladi kengash tadbiriga ko'ra xitoyga harbiy yurishni kechiktirmaslik va birlashgan qo'shinga shohruh mirzo rahbarlik qilishi xususida bir to'xtamga kelinadi natijada olib borilgan kengash xulosalariga ko'ra xitoyga yurish oldidan taxminiy ma'lumotlarga ko'ra ikki yuz ming kishilik yig'ilgan qo'shin tarqalib ketadi chap qanot rahbari hisoblangan sulton husayn to'satdan samarqandga tomon tamam borishi barchada shubha va gumon uyg'otadi natijada qo'shin boshliqlari va amirzodalar o'rtasida kelishmovchiliklar va nizolar boshlanib bu tosh taxt uchun kurashga aylanadi bir ming to'rt yuz beshinchi yil o'n sakkizinchi martda halil sulton samarqandni egallab oladi va o'zini mamlakatning oliy hukmdori deb e'lon qiladi amir temurning xitoy mamlakatiga olib borgan harbiy yurishi agar bu yurish amalga oshganida edi osiyo qit'asining taqdirini tubdan o'zgartirib yuboruvchi insoniyat tarixidagi e, ma'lum bir strategik jihatdan e, hududlar o'zgarishi ro'y berishi mumkin edi xulosa qilib aytganda amir temur davlati va xitoy min munosabatlarida savdo munosabatlarida o'rta asrlar tarixi va xalqaro munosabatlar tarixida muhim va asosiy bosqichni o'zida mujassamlashtirgan amir temur va xitoy min imperiyasi mo'g'ullar imperiyasi vayronalarda tashkil topgan ikkita davlatlar o'rtasidagi madaniy iqtisodiy keyinchalik harbiy jihatdan olib borilgan strategik harakatlar amir temurning xitoyga safari yurish chog'idan vafot etishi bilan yakunlandi agar buyuk temur sohibqiron xitoy mamlakatiga olib borilgan zafarli yurishlar natijasida g'alaba bilan yakunlanganda edi ushbu g'alaba osiyo qit'asida xaritani osiyo xaritasini tubdan o'zgartirib yuborgan bo'lar edi amir temur xitoyga harbiy yurishi oldidan ikki yuz mingdan ortiqroq qo'shin bilan yo'lga chiqqan biroq xitoy yo'lnomalari tahlil qilingan paytda xitoyda min sololasida amir temur qo'shiniga nisbatan qo'shinlar soni ko'p ekanligini biz ko'rib o'tishimiz mumkin biroq amir temur qo'shini jangovorlik qo'shinni asosiy tarkibi otliq askarlar fillardan jangovar tuyalardan iborat ekanliligi biroq xitoy ming imperiyasini asosiy qo'shini piyodalardan iborat ekanligi va harbiy taktik jihatdan xitoy ming imperiyasi qo'shinlari kutib turish taktikasini qo'llaganligini ge. ilmiy adabiyotlarda ko'rib o'tishimiz mumkin 1405 yil mart oyida amir temurni xitoyga harbiy yurishga chiqqanligi ming imperiyasi saroyiga ma'lum bo'ladi 1405 yilda 18 fevralda amir temurning vafot etishi va ushbu yurishni yakunlanishi natijasida xitoy ming imperatorlari samarqandga amir temur vafoti tufayli taziya bildirib maktub yozganligi ilmiy adabiyotlarda qayd etilgan shuning bilan amir temur va xitoy munosabatlari tarixi mavzusiga bag'ishlangan taqdimotimizni yakunlaymiz e'tiboringiz uchun rahmat